Bugün bütün dünyada koronavirus pandemiyasını jilovlash maqsadida vaksinasiya ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. 2 yildan buyon jahonni zabt etib ulgurgan ushbu ko'zga ko'rinmas tojdor virusga qarshi kurashning eng to'g'ri chorasi bu emlash bo'lib qolmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotlariga ko'ra, bugun dunyo aholining qariyb 28% to'liq emlashdan o'tkazilgan. 40.8% esa birinchi doza vaksinalarini qabul qilib ulgurdi. 5 sentyabr ma'lumotlariga ko'ra 3,183,013,648 kishi birinchi doza vaksinasini, shundan 2,183,019,953 kishi esa to'liq emlanganligi qayd etildi. Jami emlanganlar soni esa 5,5 milliardga yaqinlashgan. Yevropa ittifoqidagi katta yoshli aholining 70% koronavirusga qarshi to'liq emlandi. Emlash jarayonlarida dastlabki 5-talikda Xitoy 2 milliarddan ortiq ko'rsatkich bilan birinchi o'rinni band qilib turibdi. Keyingi o'rinlarda Hindiston, AQSh, Braziliya va Yaponiya davlatlari qayd etilgan. O'tgan yilgi ma'lumotlarga nazar tashlasak, aynan mazkur davlatlarda o'lim holati eng yuqori natijalarni ko'rsatgan edi. Shu sababli ham ushbu mamlakatlar koronavirus pandemiyasini jilovlashning eng maqbul chorasi bu vaksinatsiya ekanligini allaqachon tan olib ulgurishdi. Men Olmaliq shahrida yashovchi Xolmatov umidaman. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. O'zbek-xitoy vaksinasini 3-sini olishga keldim. Bugun 3-chi bosqichini. Hali masalan prezidentimiz farmonlar chiqmasdan oldim, majburiy qilmasdan oldim. O'zim xohishim bilan kelib, o'zim sog'lig'im uchun olganman. Har xil gaplar eshitganman men ham. Lekin o'zimni sog'lig'im uchun baribir davlatimiz masalan shuncha aholini nima qilmaydi-yu, nima deydi? Sog'lig'ini himoya qilish uchun ularga ham baribir o'zini xalqini himoya qilib degan nimalarni eshitib, har xil gap-so'zlarga parvo qilmasdan, hech narsaga qaramasdan birinchilardan bo'lib shunda iyul oyida kelganman. Iyul, avgust, mana sentyabr 3-chisi. Hech qanaqa nojo'ya ta'sirlar sezmadim. Yaxshi, Xudoga shukr. Keyin bo'lib manaqa ko'chada ko'pchilik bilan ishlayman. Anaqa savdo qilaman. Masalan, kuniga 200-300-400 ta odamlar bilan muloqot qilamiz. Masalan, o'sha kelgan odamlarni 30%-40% nima deydi, maskasiz kelyapti. Kerak bo'lsa, endi bilasiz, odamlarni hamma 100% anaqa nima deydi, sog'lig'iga e'tiborli emas. Hatto shunaqa holatlar bo'ldi, yonimizda keladi, tinmasdan yo'talyapti. Men endi xavotir olaman o'zimdan, yosh bolalarim bor, oilaliman. Yana o'zimga o'zim aytaman, 2 marta vaksina oldim deyman. Lekin Xudoga shukur, mana shuncha dam olishsiz, kuniga 300-400 odamlar bilan ishlab, kasal odamlar bilan gaplashib, muloqotda bo'lib, kasal bo'lmadim. Endi yana ham kasal bo'lmayman, Xudo saqlasin. Yana mana vaksina olishga keldim. Oxirisi? Ha, bu 3-chisi. Ha. Shu bilan sertifikat olsam, Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'ladi. O'zi chet davlatlarga borib turaman savdo nimalari bilan. Tadbirkor bilan. Mana endi 10-chida yana nima bilet olib qo'yganman. Oldindan borganman. Chet davlatlarda ham o'sha bilan yurganmiz. Masalan, o'sha birinchisini olganimdan keyin borib keldim. Mamlakatimizda ham ushbu jarayon jadallik bilan olib borilmoqda. O'zbekistonga ham 6 sentyabr kuni ZF Uzvac 2001 vaksinasining yana 3 million dozasi keltirildi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Shu bilan birga mamlakatga keltirilgan jami vaksina 22,446,540 dozani tashkil qilmoqda. Ulardan 460,000 dozasi Sputnik V, 986,480 dozasi AstraZeneca, 18,000,000 dozasi ZF Uzvac 2001, 3,060,000 dozasi Moderna vaksinasidir. Ta'kidlanishicha, hozirgacha O'zbekistonda jami 15,004,856 doza vaksina foydalanilgan. Avvalroq O'zbekistonga O'zbek-Xitoy vaksinasining yana 1,5 million dozasi keltirilganligi xabar qilingan edi. Shuningdek, O'zbekistonga Germaniyadan koronavirusga qarshi yuqori samaraga ega preparat keltirilganligi ham ma'lum qilingan. Hozir Xitoy o'z vaksinasi qilinyapti, AstraZeneca vaksinasi qilinyapti, Fransiyaniki, Moderna vaksinasi qilinyapti, Amerikaniki, Sputnik qilinyapti, Rossiyaniki. Mana shu 4 ta vaksinani qilyapmiz. Har kuni 150-ta, 200-tadan bir xilida 300-tagacha boradi. Soat 8-dan 8-gacha ishlaymiz har kuni. Dam olishsiz. Dam olyaptimi shu zmalaga yo'q qolgan mijozda ertasi kuniga ham kelyapti. Endi hozir Xitoy o'z vaksinasi 2 dozalik bo'ldi.
Sputnik'im 2 dozalık, Moderna 14 dozalık. 14 adam yığıp açamız. AstraZeneca 8 dozalık. Biz onu tokuşumuz mümkünmez. Şunun için bir halde inekde kayıtıp gitmedik. Hiç bugünde adamlar yığılmasa. Ertesi günü hep kim oladı? İki de dozalı dediğiniz ne dediğiniz bu? İki de adam dediğin. İki de adam dediğin. Demek Uzbekistan, Xitay'daki iki de adam gibi. Aldın bir dozalı yedim. Ama bugün kundan uzun iki dozalı da kılıyoruz hazır. Shahrimizda ham vaksinatsiya jarayonlari davom etmoqda. 5-sentyabr ma'lumotlariga ko'ra 59826 kishi emlashdan o'tkazilgan. Shundan 1829 nafari AstraZeneca, 50471 nafari O'zbek-Xitoy, 1186 nafari Sputnik, 6340 nafari esa Moderna vaksinalarini qabul qilishgan. Men Gafarov Nizomiddin Abduqodirovich, Olmaliq shahar tibbiyot birlashma rahbari hisoblanaman. Bugün kunda vaksinamız demak 4 ta xildan iborat. Bu o'sha Xitoy O'zbekiston hamkorligida ishlab chiqarilgan vaksina, Hindiston davlatidan keltirilgan AstraZeneca hamda AQSh shtatlaridan keltirilgan Moderna hamda Rossiya davlatidan Sputnik vaksinalari kelgan. Emlashlari Olmaliq shahrida 135000 aholidan 18 yoshdan oshganlari bu 87600 nafar. Hisoblanadi. Biz har kuni 1000 bilan 2000 nafar o'rtasida fuqarolarimizni emlayapmiz. Hamda emlangan zohoti bizga emlash uz dasturiga kiritayapmiz. Hamda ularni bosqichma-bosqich emlanish hisoblanadi. Hamda fuqarolarga emlash uz dasturiga kiritgandan keyin ularga bizga sertifikat beryapmiz. Endi albatta o'zini bu normativ ko'rsatkichlari bor. Misol uchun mana Moderna vaksinasi oyda boshida hamda oyda oxirida 2 marta olgandan keyin qo'lga sertifikat beriladi. Yoki misol uchun Xitoy-O'zbekiston hamkorligida ishlab chiqarilgan vaksina bu har 28 kun o'tib 29-chi kuni qayta takror emlanadi hamda u 3 nafar emlanadi, 3-chi nafar emlanib bo'lgandan keyin bu sertifikatlar olinadi. Misol uchun kuni kecha biz shahrimizda 2370 nafar fuqaroni emladik. Hozirgi vaqtida 2-chi hamda 3-chi doza vaksinalarini ishlatyapmiz. Bizda zaxiramizda 3,5 ta, 4000 tagacha bizda zaxira turibdi. Ular o'zi 800 mingta qolgan vaqtida o'sha shahar ses tashkilotiga biz ehtiyoj beramiz. Ulardan olib kelib ishlatamiz. Olmaliq shahrida demak emlash punktlari 4 ta nuqtadan iborat. Bu ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada hamda oilaviy poliklinika hamda oilaviy poliklinikaning 2 ta filiallarida davom etyapti. Undan tashqari Olmaliq shahar kon metallurgiya kombinatini ichida 13 ta tibbiyot punkti bor. U 13 ta tibbiyot punktida ham emlash jarayonlari amalga oshirilyapti. Bu asosiy o'sha Olmaliq shahar tog' metallurgiya kombinatining ishchilarini kunlik jarayon ketyapti. Kunlik emlanib bo'lgandan keyin biz kechga yaqin o'sha 20:00 da ulardan ro'yxatini olib turib, hozir 3 ta smenada emlash uz dasturiga kiritish jarayonlari davom etyapti. Yaxshi, mana Nizomnaka bugun kunda o'sha xalq aholi o'rtasida qaysi vaksinani olishga ehtiyoj ko'proq bo'lyapti? Qaysi davlat vaksinasi? Endi albatta Xitoy O'zbekiston talabi juda kuchayapti bu narsaga. Nimaga deganda bu organizmga yaxshi moslashyapti hamda odamlarimiz o'sha laboratoriyaga borib tekshirgan vaqtida 14 kun ichida organizmda antitela hosil qilyapti. Ham organizmda yengil o'tyapti. Boshqa vaksinalar ham yaxshi, bu aholini o'zini ehtiyojiga qarab, o'sha xohishiga qarab vaksinani qilyapmiz. O'sha 4 ta vaksinani biz oldiga qo'yamiz, uni xohlaganini olyapti. Lekin odamlar bir-birlaridan eshitib turib, o'sha Xitoy-O'zbekiston hamkorligidagi vaksina organizmga yengil ta'sir qilyapti, so'rilishi ham tezlashyapti deb o'sha vaksinadan ko'proq olyapti. Aynan o'sha vaksinadan ham hozir bizda 3200 ta zaxiramiz ham turibdi. U bo'yicha muammo bo'lishi mumkin emas. Yaxshi, endi mana Nizomdagi o'sha ko'p mana Olmaliqda tadbirkorlar bor, ishbilarmonlar bor, o'sha chetga chiqishlari uchun afzallari ko'proq shu Amerikada ishlab chiqarilgan, o'sha Rossiyada ishlab chiqarilgan degan bir gaplar ham tarqalyapti. Buni qanday izohlashimiz mumkin? Yoki o'sha Xitoyda olgan vaksinasi bilan bemalol chiqib ketishlari mumkinmi istalgan mamlakatlarga?
Endi albatta mana Amerika Qo'shma Shtatlaridan ishlab chiqarilgan Moderna mana ikkita doza olyapti. Bu yuqorida aytib o'tdim, oyda boshida, oxirida. Endi bu sertifikat bütün dünya tan olinganligi uchun ko'proq odamlar mana shuni xohlashyapti. Albatta Sputnik ham qildik mana har oy 400-500 dozadan olib kelib odamlarga ikkita dozadan qilyapmiz. Bu ham o'tib ketyapti. Endi odamlarni talabiga qarab vaksinani har qayerda olish mumkin emas, chunki o'zini standart nomenklatura bo'yicha o'sha muzlatgichlar o'rnatilgan, mana shu shahar sesida ham o'sha vaksinani to'r xilini to'r xil o'zini gradslari bor. O'sha moslashtirilgan o'sha muzlatgichlarda turibdi. Bu bilan indamasdan 2 yil, 3 yilgacha foydalansa bo'ladi bundan.